Assalomu alaykum hammaga, akalar, tuzukmisizlar? Kelasiga joyimizda bugun bizada 2018 yil 122 ming yurgan, gazlari bor, to'rtta yaxshi kobalt diska balonlar turgan Nexia 3 bor. Akalar, бежевый salon bo'ladi, mashinani holati tiniq. Olasizlar, maza qilib haydaysizlar. Kelsanglar, bemalol mashinani qatida краска si bor, nimasi bor, hammasini tushuntirib beramiz. Bemalol kelib mashinani ko'rib olsanglar bo'ladi. Sparkimiz bor, avtomat коробка, Nexia 3 bor, u ham avtomat коробка, hammasi gaz bilan jihozlangan. Mashinani holati tiniq. Telegram kanalimizga ulanib olinglar. Telegram kanalimizda hamma ma'lumotlari, joylarimizni lokatsiyalargacha bor. Akalar, mabodo o'zinglarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, olib kelsanglar, bemalol sotib berish xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Olib kelib mashinalarni ko'rsatib yoki o'zimizdan mashina olib xarid qilib ketsanglar bo'ladi, akalar. Telegram kanalimizda lokatsiyalarimiz bor, hamma ma'lumotlar Telegram kanalida. Akalar, o'tib olinglar, bemalol ko'rib olaverasizlar. 2018 yil 122 ming yurgan, бежевый salon, gazlari bor, hamma narsasi tayyor, kobalt diska balonlar taqib qo'yilgan mashinamizni sizlarga, akalar, 6800 dollarga berib yuboramiz. Кодировка, химчистка, hamma narsasi qilib qo'yilgan tayyor mashina.